yaxshi hayot kechirish uchun munosib uy-joy qurish yoki sotib olish. Bunga hammaning ham imkoni yetmasligi mumkin. So'nggi yillardagi islohotlar esa ko'plab yurtdoshlarimizning kichik vatanga ega bo'lishdek orzularini ro'yobga chiqarmoqda. Masalan, Namanganda 120 nafar ijtimoiy ko'makka muhtoj xotin-qizlarga yangi xonadonlar topshirildi. Yil boshidan buyon hisoblanganda esa viloyatda 250 nafar ayol o'z xonadoniga ega bo'ldi. Namangan shahridagi 120 xonadondan iborat mana bu ikkita ko'p qavatli uy bugun 120 nafar xotin-qizlar uchun kichik vatan ichra vatanga aylandi. Turar joylarni tantanali topshirish jarayonlarida ham bu fikr mulohazalar atrofida so'z yuritildi. Muhayyobingda uylar qulluq bo'lsin. Qulluq, men juda ham hayajondaman. Sig'may ketdim xursandligimdan. Oldin ijarada yashab, rosa tushkunlikka tushgan. Teori xonada 3 yildan beri mana shu o'g'il farzandim bilan yashab, ishlab yurdim. Juda ko'p qiynaldim. Allohga shukr. Hammasi o'rta qoldi. Prezidentimizga ming rahmat. Zamira Ergashova ham birinchi guruh nogironi. Turmush o'rtog'i vafotidan so'ng hayot uni yana sinovlardan o'tkazdi. Bir o'g'li bilan boshpanasiz ko'p sarson bo'ldi. Ammo bugun hamma qiyinchiligi ortda qoldi. Odam uy joyi bo'lmasa halovat bo'lmaydi. Uyli bo'ldim, vatanli bo'ldim. Bu vatanli bo'lganimdan juda ham xursandman. Bu manzildagi har bir xonadon jihozlangan holda xotin-qizlarga topshirildi. Muhimi ular o'z xonadonlariga ega bo'lishlar barobarida ishga ham joylashtirildi. Bizning viloyatimizda bugungi kunda 7-9 oy mobaynida 40 327 nafar xotin-qizlarimiz kasb-hunarga ega bo'lishdi. Shun bilan birga ishga joylashtirib, bandligini ta'minlandi. Viloyatimizda umumiy tadbirkorlarning 28%ini xotin-qizlarimiz tashkil etadi. Ularni yaratgan ish o'rinlari 8 mingdan ortib ketdi bugungi kunda. Namangan viloyatida Vazirlar Mahkamasining tegishli qarori asosida 225 nafar xotin-qizga mana shunday uy-joylar topshirilgan bo'lsa, yil yakuniga qadar yana 100 nafar opa-singillarimiz o'z xonadonlariga ega bo'lishadi.